Ushbu ko'rsatuv uchun Vincent van Gogning Kungaboqarlar nomli asardan yosh iqtidorli rassom Xonzoda begim Gulmirzayeva nusxa ko'chirdi. Gogen ikkalamizning umumiy ustaxonamiz bo'ladi degan umiddaman. Uni o'zim jihozlamoqchiman. Faqat ulkan Kungaboqarlar bilan xolos. Vincent van Gog. Vincent van Gogning Kungaboqarlar nomli turkum kartinalari dunyodagi eng mashhur va o'ziga xos ramziy ma'noga ega san'at asarlaridan biri hisoblanadi. Aslida bu ikki turkum asarlar bo'lib, orasida Van Gog arilda yaratgani ayniqsa nom taratgan. Musavvir mazkur polotnolarni maslakdoshi Pol Gogen kelishini kutib, ko'tarinki ruhiy holatda matoga ko'chirgan. Van Gog ijodi bo'yicha yetakchi tadqiqotchilardan biri Jan Hulsker aynan Kungaboqarlar rassomning boshqa har qanday asaridan ko'ra nomining dunyoga yoyilishiga sabab bo'lgan deb hisoblaydi. Nega rasm qimmat turadi? Shu puxta odam pulni yig'dimi, u pulni bekorga sarf qilmaydi. U kerak joyga sarf qiladi. U hamma narsani hisob kitobi bilan ishlatadi. Bitta rasmni million dollarga, masalan, hozir Van Gogga gapiryapmiz, Van Gog 2000-yillarni bir 10-yillarini yoki shu boshidan bir 20-yillargacha agarda bir qarab o'tsa, eng qimmat sotilgan asar Van Gogga asari sotilgan. Shu 15-yillarni gapirishadi. Shu 15 yillik ichida degi muddatda eng qimmat bitta asari sotilgan o'ziga qaraydigan doktor portreti o'sha portretga 85 million mu qancha duram? 85.5 million, 586 million dollar. Bu qanaqa pullar? Bu qancha narsa qilish mumkin bu pulga? Bitta rasmi. Bo'lmasa u klassik bunaqa rasm emas, yo boshqa emas, post impressionizm oqimida ishlangan ish. Masalan, Picasso'ning rasmlarini yoki masalan shu impressionizm oqimida ishlagan rassomlarning rasmini ko'rsangiz, bir xilla bundoq ko'rishadi-da, endi rasmdan ularni ma'lumoti yo'q. Aytadiki, "Meni bolam ham mana shunaqa chizadi o'zi" deydi. Bilasizmi, mana kubizmni, Picasso'ning ishlarini ko'rsangiz, "Meni bolam ham shunaqa chizadi." Nega bu qimmat turadi? Odam haligi qalb bilan xarakterni birlashtirib, o'sha ruhiy holatini o'sha matoga yoki qog'ozga o'tkazsa, o'sha yerda shunaqangi bir energetika saqlanib turadi. O'shani qo'li qattiq odam hamchi pulni qatga berayotganini biladi. Bekorga bir sim pulini sarf qilmaydi. Million dollar beryapti biron bir rasmga, yo'qmasa 100 ming dollar. Masalan, 100 dollar oling, odamlarga ko'rsatsangiz, bitta rasmni 100 dollar desangiz, "E, shu ham 100 dollar turadi, nima qilaman?" deydi. Demak, bir holatlar bor. Endi bizga tushunmaydigan holatlar bor rassomlarda. Mana shunaqa bizga tushunmaydigan holatlarda yashab o'tganlarni men podshosi hisoblayman, o'sha Van Gogga. Kungaboqarlarning siri nimada? Kungaboqarlar o'zida Van Gogning ijodi cho'qqisiga yetgan vaqtdagi imkoniyatlarini aks ettiradi. Hayratlanarli darajada e'tiborni jamlay olish qobiliyatiga ega. O'ziga ishongan rassom bor yo'g'i 3 xil tusdagi sariq bo'yoqdan foydalangan holda o'z asarida betakror uyg'unlikka erisha olgan. Bir kuni Van Gog akasi Teoga, "Bilasizmi, sallagul Jeninga tegishli. Gulxayri Kvostga. Kungaboqarlar esa meniki" degan. Kungaboqarlar asari musavvirning o'ziga xos vizual stenografiyasiga aylangan. Kungaboqarlar turkumiga oid har bir natyurmort juda noyob bo'lib, rang borasida tajriba o'tkazish va uni tadqiq etishga asoslangan. Van Gog tomonidan rangni his tuyg'u va kech nimalar ta'sirida faqatgina subyektiv tarzda ishlatish zamonaviy san'atda ulkan o'zgarishlarga sabab bo'lgan. Bu xususiyatiga ko'ra, kartinani tomosha qilayotgan odamda surat atrofdagilar bilan bevosita so'zlashayotgandek taassurot qoldiradi. Mana rassom, ularning ham ichida qanaqadir bir sirli kuch bor. Oddiy odamlarga hamchi, men aytaman, "Sen kelgin, men senga rasm chizishni o'rgataman." Shunaqa rasm chizishni o'rgatish mumkin, o'rganish mumkin har bitta odam. Odamnichi foto deb chizishni o'rgatish mumkin. Xuddi fotografiya ajrata olmaysiz. Shunaqa chizishga hammani o'rgatish mumkin. Alloh hammaga shunaqa qobiliyat bergan. Lekin
hozir o'sha Van Gogh'ga o'xshab chizish hammaga emas. Buni hammasini orqasida tasdiq turibdi. Qatto qo'lli odam million dollarni nega sana berdi shunga? Nega chiroyli o'xshagan rasmga bermadi? Shuni chaplangan ishiga berdi. Nega? Degan savol bo'ladi. Sir shuda. Endi Van Gogh'ga olsak, Van Gogh o'zi men juda anaqa de biografiyasini-chi hamma har xil yozganga o'xshatib yubordim. Bittasi u degan, bittasi bu degan. Endi bizani yoshligimizda Van Gogh'ga o'sha bechara qiynalib qolgan, ishlamas yo'q, men Tilab Mahmudov onalari yashagan hovli bor deb Xumsonda. O'sha yerda Begzod minamiz o'rtog'imizni Tilab aka ham juda boy odam bo'lganlar. 12 ming kitoblari bo'lgan. Ilgari odamlarning puli emas. Kimda qancha kitob bor desa, o'sha kitob eng boy odamdirdi. 10 mingdan oshsa kitobi, o'hoy, qanaqa boy odamsizdirdi. 12 ming kitoblari bor edi. Bitta kitoblari turgan ekan, onalaridan qolgan. Endi yozgi kuni pechka yoqilmaydi. Pechkani mana bunaqa ustiga dastaxoncha yozibdi, kitob turibdi. Qarasam Van Gogh. Eslaymanda shuni. Van Gogh olib, varolab kelyapti, o'qib yotdim. O'sha yerda Begzod bilan qishin yozim bor rasm chizib yuramiz. Bezot dedim, bu Van Gogh'ki nuqul qiynalgan, bechara, u bu yurar, nuqul achinib yurardim shu odamga. Jeb boy bo'lgan ekan-ku bu dedim. O'sha kitobda. Uni general qarindoshlari bo'lgan ekan. Uni rasm sotadigan do'koni bo'lgan ekan o'zini. Qanaqasiga bu kambag'al bo'lishi mumkin? Bir tomoni agar bunda logichni olsak, shuncha rasmni saqlab turish uchun sizni o'shanga yarasha uyingiz bo'lish kerak-da. 2100 ta rasmni qatta saqlaysiz. Kambag'al bo'lsangiz. O'zingizda bir kichkinagina bir hujrangiz bo'lsa, qanaqa qilib saqlaysiz? Hujraga qanaqa pul to'laysiz? Umrida degan o'shanda bizaga o'qituvchilar bittagina rasmni sotgan, okasi sotib olgan. Uni ham achinib sotib olgan. Nonni puliga ham olmagan rasmini dedi. Lekin undan keyin qancha ma'lumot yig'gan bo'lsam, shu Van Gogh to'g'risida, Van Gogh undan keyin masalan, o'zini do'koni bo'lgan, o'sha bularni o'zi amakilari, keyin o'sha bundan katta otasi, hammasini bularni rasm sotadigan nomi chiqqan uyushmasi bo'lgan ekan-da, shu orqali o'sha butun dunyoga rasm sotadigan. A rasm sotsa-da, o'zi rassom bo'lsa, qanaqa o'zini rasmini sotmasligi mumkin deb o'yladim-da. Rasm aytibdi, bura birinchi rasmini sotgan rasmini eslasak, nech pulga sotgani ham bu ma'lumotlarda yozilganda Krasniy Vinogradniki edi. O'sha ishini 400 frankga sotgan ekan. Edvardni misol keltirib, odamlar normalni oylik oladiganlar 100 frank oylik olardi bir oyda. 4 ta oylikni bitta rasmiga sotgan odam o'sha paytda birinchi rasmi. Undan keyin qancha rasm sotgan ekan deysiz-da? 2100 rasm qolgan. O'zida saqlanib. Undan keyin o'sha ukasimi, akasimi shunda qolgan rasmlari, u ham rasm sotuvchi mutaxassis bo'lgan. Endi u rasmni ham hamma sota olmaydi. Uning uchun yaxshi san'atshunos bo'lish kerak, ekspert bo'lgan. Endi eng qimmat rasmini mana hozir esladik. Rasmi o'sha bitta doktor rasmini chizgan, o'sha 85 million dollarga sotilgan bir 10 yillikda hozirgi sotilayotgan rasmlarning ichida eng qimmat. Uni ham bitta yapon boy sotib olgan ekan. Undan keyin ular o'tgandan keyin hozir noaniq kimga sotilib ketgan, kimga o'tib ketganligi hozir qayerda turganligini bilishmaydi, lekin fotolari saqlangan. 1886-yilda Parijga kelgan Van Gogh akasi Teo bilan birga yashagan xonadon Lepi ko'chasida, ya'ni Marmartr cho'qqisiga olib boruvchi tik yo'lda joylashgandi. O'sha vaqtda bu tepalikda 3 ta shamol tegirmoni bo'lib, tepalik yon bag'irlarida gullar ko'p edi. Aynan ular Van Gogh'ning 1886-yil yozdagi rang tasvirida yetakchilik qildi. Vincent gullar tasvirlangan natyurmortlarga ixtisoslashgan rassom do'stlardan biri Ernest Kvost ijodidan ilhomlangandi. U Van Gogh bilan qo'shni bo'lib, bog'i bor edi. Adolf Monticelli, Eduard Manet'ning Salla gullar asari ham Van Gogh uchun ilhom manbai sifatida xizmat qilgan. Ammo gullarga bo'lgan cheksiz muhabbat musavvirning tasviriy san'atdagi taraqqiyotga bo'lgan intilishi bilan ham bog'liq edi.
kungaboqar natyurmort deganda, balkim boshqa odam kungaboqar rasmmi deb aytganingizda, hamma buqa san'at tushunadigan odamlar, tushunmaydigan odamlar hamchi Van Gogmi deydi. Eslashadi, darro eslaydi, kungaboqar bu Van Gog. Xuddi hali Van Gogga avtoportretiga o'xshab qolganda. Boshida kungaboqarlar Van Gog manzaralarida detallar sifatida paydo bo'lgan. 1887-yilda o'simliklarni sinchiklab o'rgangan rassom kungaboqarning son-sanoqsiz urug'lari o'ramida Fibonacci spirali shaklini aniqlaydi va natyurmort uchun gulning kesilgan bosh qismlaridan foydalanadi. Parij davri turkumiga oid to'rtta kartina rassomning koloristikadagi dastlabki tajribalarini tashkil etadi. Kungaboqarlar natyurmortlardagi tabiat o'zgarishlari haqidagi mushohadalar 17-asrda vujudga kelgan galant gullar rang tasvirining qadimiy an'anasiga o'ziga xos dinamik va yorqin burilish yasaydi. Galant adabiyotida vafodorlik timsoli sanalgan kungaboqar Van Gog uchun nurni ifodalovchi salkam muqaddas ramzga aylangan. Qarang, 10 yilda shuncha rasmni chizish uchun bir kunda nechta rasm, 3ta 4ta rasm chizish kerak. Bunga misol keltirishingiz mumkin o'sha Surikov. Surikov nechta asari bor? Umrida nechta asar yozdi Surikov, buyuk rassom? 7tagina rasm yozdi. 7ta bir umrida 7ta rasm yozdi. Ivanov qarang, Ivanov bitta o'sha naqa Vozvrashenie Xrista k narodu. Bitta rasmini 30 yil chizdi. Bir kunda 3ta rasm chizgan. Qanaqa kuch egasi? Qanaqa bu kuch kerak bu shuncha rasmni? Kuniga 3ta rasmimiz uchun qanaqa kuch? Bu kuchi ishlagan sari, hali sportsmenlar ham shug'ullangan sari odamni fiziki, ya'ni quvvati oshgandek, ham ruhiy, ham fiziki quvvati oshgan rassomlarda shunaqa, men aytaman. Bir xil aytadi-ki, bolam, qizimni mana shunaqa rassomchilikka bermoqchiman, yaxshi rasm chizadi, qiziqadi, nima qilay u bu? Olib kelib tursam bir nima ko'rsatib turasizmi, aytib turasizmi? Men aytamanki, yo'q, guruhda ishlash kerak. Bu sportga o'xshagan narsa, rassomchilik. Kurjoklar bor, boradi, bir 4ta, 5ta, 10ta, 15ta bola qizlar rasm chizishadi. Shunaqa joyga borib shug'ullansin. Har birta sohada rivojlanish uchun, yetuklikka erishish uchun ruh bilan tana baravar mukammallikda ishlash kerak. Bu Van Gogga ham o'sha holatda ishlaganligi uchun shunaqangi buyuklikka erishdi. 10 yillik ichida odamlar 100 yilda qila olmaydigan eng buyuk odamlarni misol keltirib gapirishingiz mumkin. 100 yillikda qila olmaydigan ishni 10 yilda shu natijaga erishgan odamlardan bittasi. Har kuni bo'lmasa-da, kunlar aro behad badavlat odamga aylanaman. Moddiy tomondan emas, mana ruhan boyib ketaman. Umrimni butun borlig'imni bag'ishlaganim meni doim ilhomlantiradigan ijodimdan ana shunday hayotbaxsh mazmun topaman. Vincent Van Gog 1888-yilga kelib, Parijdagi chuqur ruhiy toliqish holatidan xalos bo'lish niyatida Van Gog janubga, Aral tomon yo'l oladi. Yorug' va issiq o'lka hisoblangan Provansda u ko'ngli xotirjam holda ijod qila boshlaydi. Bu yerning go'zal tabiat manzaralaridan ilhomlangan rassom sevimli syujetlarini qayta ko'rib chiqib, o'zida ular borasida qayta mushohada yuritishga moyillik sezadi. U akasi Teoga katta kungaboqarlar turkumini yarata olsam, matoda ko'k va sariq ranglar simfoniyasi yangrashiga erishaman. Har kuni kun chiqishidan boshlab ishlayapman. Chunki kungaboqarlar bir pasda so'lib qolyapti deb yozadi. Shoir va san'atchinos Gabriel Albert Orie Van Gogning kungaboqarlarida juda kuchli g'oya ifodalanganini ta'kidlagan. Fransiya nashrlaridan birida e'lon qilingan bir maqolasida u rassom o'z matolaridagi bezatilgan osmonda tasvirlagan quyosh diski va bir vaqtning o'zida boshqa bir quyosh, o'simliklar yulduzi, muhtasham kungaboqarga nisbatan tuygan cheksiz mehri haqida yozgan. Umumiy hisobda Van Gog 11 ta kungaboqar natyurmortini yaratgan bo'lib, ulardan 7 tasi Aral turkumiga oid. Bu turkum asarlarini u 1888-yil yozida bir hafta davomida yaratgan.
Kartinalarni yaratish tarixiga oid eng muhim va qimmatli axborot manbai Van Gogning akasi Teo va do'stlariga yozgan maktublarida o'z ifodasini topgan. U o'ziga xos batafsil va aniq ma'lumotlar asosida shunday yozadi. Stulda 3ta mato turibdi. Birinchisida zumrad fondagi yashil guldonda 3ta katta kungaboqar tasvirlangan. İkincisida 3ta gul bo'lib, ulardan bittasi so'lib qolgan yoki gulbarglari to'kilib ketgan. Bittasi bo'lsa, ko'k fondagi kungaboqar g'unchasidir. 3-chi palatnoda bittagina kungaboqar porlab turibdi. U mazkur natyurmortlar orasida eng zo'ri bo'ladi degan umiddaman. Arl turkumiga oid birinchi kartina 73.5ga 60 sm o'lchamga ega bo'lib, shaxsiy to'plamda saqlanadi va noma'lum kungaboqarlar deb ta'riflanadi. U 1948-yildan beri ko'rgazmalarda namoyish etilmagan. 98'ga 69 cm o'lchamidagi ikkinchi asar 1945-yilning 6-avgust kuni Yapon shaharlaridan biri Amerika tomonidan o'qqa tutilganda yo'q bo'lib ketgan. Zumrad fonda 14 ta kungaboqar tasvirlangan 3-chi mato 91'ga 72 cm o'lchamga ega bo'lib, Myunxendagi yangi pinakotekada saqlanadi. Bir necha kun o'tib, Vincent ayni vaqtda kungaboqarlarning 4-chi kartinasi ustida ishlayapman. Bu sariq fondagi 14 ta guldan iborat guldasta deb yozgan. Bugungi kunda mazkur asar London Milliy galereyasining durdonasi hisoblanadi. Rassom kungaboqarlarni yana 3 xil variatsiyada yaratgan. Ular Filadelfiya Badiiy muzeyi, Van Gogning Amsterdamdagi muzeyi va Tokiodagi Sompo Yapon Badiiy muzeyida saqlanadi. Ikkita asarni Van Gog Gogenga sovg'a qilgan. Kungaboqarlardan cheksiz hayratlangan Gogen hatto Van Gogni bu o'simliklarni yaratayotgan holatda tasvirlagan. 1887-yilda Van Gog, Anri de Toulouse-Lautrec, Emil Bernar va avangard uslubida ijod qiladigan boshqa rassomlar suratlari bilan bir qatorda o'z asarlarini Parijdagi Grand Duchelet degan arzon restoran devorlarida uzun stollar tepasiga osib qo'ygan. O'ziga xos improvizatsiya qilingan mazkur ko'rgazma namoyishi uzoqqa bormadi va atrofdagilarda hech qanday ta'sirot uyg'otmadi. Buning ustiga Bernarning so'zlariga ko'ra, Van Gog restoran egasi bilan janjallashib qolib, oxir-oqibat kartinalarni aravachiga ortib, u yerni mag'rurlarcha tark etgan. Lekin kungaboqarlar Pol Gogen e'tiborini tortgan. U Van Gogdan 2ta natyurmortni so'rab olib, ularni o'z asarlariga ayirib boshlagan. Ammo Gogen Arl turkumiga oid kungaboqarlarni so'raganida, Van Gog rassomda 2ta kungaboqar asari bor. Unga shuning o'zi kifoya deb Gogenning iltimosini rad etgan. Men bitta rasmini eslayman. U Gogen bilan juda yaqin o'rtoq bo'lgan ekan. Gogen bilan bunichi qanaqadir o'xshashlik tomonini men har doim o'xshatib yuraman. Van Gog mana masalan birinchi ishga kirib pul topadigan ishi 16 yoshdan boshlagan bo'lsa, o'zi 1853-yil tug'ilgan Norvegiyada 16 yoshga kirgandan keyin shu rassomlarni hali amakilari tortib shu o'sha xudostiyan salon berishgan, o'sha yerda rasm sotib, o'sha yerda qiziqib rassomlardan shu bir qanaqadir ta'sirlangan bo'lsa kerak-da, shuni ko'p yechizmi, lekin men uni rassom bo'lib tug'ilgan deyman. Sababi yoshligidagi rasmlari bordi chizgan qoralama rasmlari, masalan, Zarishovkalar rysunklarini ko'rsangizchi, institutda bitkizganchi mutaxassisam unaqa chiza olmaydi. Bu rassomning qo'lida, rassomning ko'zi bilan chizilgan narsa. Bu qalbdan chizilgan narsa. Shuning uchun uni aytishadiki, 27 yoshida rasmga qiziqib qopti. Ungacha konda ishlagan, rassom bo'lib ishlagan, hattoki monastirda ham, ibodatxonada shu yerda ham ishlab yurgan. Tirichilik uchun ishlab yurgan, oxiri hammasini tashlab rasm chizishga o'tgan. Mana hamma o'sha yo'nalish, rassom o'sha rassomlarning ko'chasiga kirgan 27 yoshida. 27 yoshigacha rasm chizmagan deb shunaqa gapirib yurishadi.
Lekin ben bunga ishonmayman. O'sha ishlarini ham ko'rib, o'zim o'rganib chiqdim. Lekin 27 yoshidan 37 yoshigacha 10 yilda 2100 ta rasm saqlanib qolgan. Ungacha sotilib ketganlari ham bo'lsa kerak, ular qatta saqlangan, saqlanmagan. Shundan 860 tasi o'sha maslda ishlagan ishlari, rangli ishlari. Qolgani moy bo'yoqda ishlagan ishlari. Aril turkum asarlarni yaratish uchun musavvir pigment sifatida sariq xrom yoki qo'rg'oshin xromatidan foydalangan. Matodagi kungaboqarlar sirli porlab turishi shundan. Afsuski, qo'rg'oshin xromati yorug'lik ta'sirida uvalanib ketishi oqibatida yorqin sariq rang vaqt o'tishi bilan yashil sifat jigarrang tusga kirgan. Kartinalarda kungaboqarlar to'liq gullashdan boshlab to so'lgunigacha bo'lgan barcha bosqichlarda tasvirlangan. O'z vaqtida sariq rangning butun spektri apelsin, oxra, jigarrang va fil suyagi tuslari bilan uyg'unlikda ishlatilgani bois bu yangicha uslub hisoblangan. Bo'yoq kichik chizgilar bilan qalin qilib surtilgan. Bu yupqa relyef hosil qilib, gullar hajmli qilib tasvirlanishiga zamin yaratgan. Konturlarda sariq va jigar rangni ajratish maqsadida rassom yashil va moviy ranglardan foydalangan va bunda mayin nur effekti yuzaga kelgan. Boshqa impressionist rassomlar bilan bunda yonma-yon ko'rganingizda-chi, hammasining ishi bir-biridan zo'r, aniq qalbdan. O'zi impressionizm deganda bu nima? Bir xilidagi predvidiye. Masalan, odamlar ko'rmagan holatlarni birdan ko'rib, birdan xolsga tashlash. Birdan shuni ko'rsatish. Haligi sekin buni ko'rsatib, bir joylashtirib, bunaqa o'zgartirib emas. Bitta ko'rgandagi narsani bir holatda birdan gapirish. Birdan sizga gapirilgan gapni ichingizda his hayajon bilan birdan chiqarib berish. Shunaqa deyiladi-da. Shunaqa bunda uni ranglarida sarv-sarv, ko'k-ko'k, ko'p sarv rangda ishlab qolgan. Oxirgi ishlarini bundan kuzatsangiz sarv rangda. Sarv devorlar, sarv yerlar, sarv matolar, bir sarv romlar. Sarv bu odamni tinchlantiruvchi rang. Sarv rang tinchlantiruvchi rang. Xitoyda men ko'p kuzatdim-da, Xitoy ko'proq sarv rangni yaxshi ko'radi. Sarv Xitoy ham deyishadi, sarv dengiz ham o'sha yerda. Qora Xitoy deyiladi, lekin sarvni ko'p ishlatadi. Masalan, mutaxassisligimda bir ko'zani yoki laganni biron bir o'sha chinnida ranglarini bunda misol keltirib gapirsangiz, qaysi biri yaxshi, qaysi biri qimmatroq desangiz, sarv deydi. Sarvini yaxshi oladi. Sarv qimmat ketadi. Oltin rang. Sarv rang boylik desa ham bo'ladi. Sarv rangda ko'proq ishlagan. Sarv rangda ham boylik bir tomon, ikki tomon, ikki xil ko'rinishi bor sarvni. Ham sokinlik. Sizni sokin qilib qo'yadi. Sovuq rang bu uzoqlikni bildiradi. Bunday qilsangiz uzoq joyga, uzoq nafas olasiz sovuqda. Masalan, bizda mana Toshkentni bunday qilsangiz, biz endi hammani uyida o'zimiz hamma uyini o'zi remont qilardi. Bizda ko'proq izumrudni, golubo'y ranglida romlarimizni, uylarimizni bo'yaymiz, devorlarimizni oqqa bo'yaymiz. Zumrad moviy rang. Rossiyaga borsangiz, sovuq joylarda ular issiq rangga bo'yaydi. Saro, oxra, shu qizil ranglarda ishlaydi. Ularda har doim sovuq deb, masalan, issiq kundan sovuq kunlari ko'p. Masalan, yillar o'tsangiz, bekorga emas-da shular ham. Demak, rang bizani qalbimizga ham, ruhimizga ham, bu tanamizga ham ta'sir qilar ekan-da. Bir vaqtning o'zida ham qutbda, ham ekvatorda bo'lishning imkoni yo'q. Albatta, bitta yo'lni tanlashingiz shart va men uchun bu yo'l mohiyatini faqatgina rang belgilaydi. Vincent Van Gogh. Van Gogh degandachi, men o'zim har doim o'ylab yurardim-da, Van Gogh shunaqa bir kambag'allikda yashab ijod qilib o'tgan rassomlardan bittasi. Masalan, impressionistlarga bundoq hayotiga bundoq nazar solsak, chuqurroq, ko'pchilik qiyinchilik bilan hayot kechirganda. Shunga bir misol keltirib, birinchi nomerlardan shu Van Gogh bilan Gogenni men qabul qilardim. Nega desangiz, o'sha Benkovda o'qigan paytlarimizda o'sha san'atshunos bizani o'qituvchilarimiz gapirib berardi, "Mani kitob o'qigan, shu to'g'risida yaxshi ma'lumotlar yozilgan" derdi-da, shuni men o'qib
hayran qolardingiz, eshitib ham hayran qolardingiz. Nega desiz, Van Gogh o'zi trip paytida bittagina ish sotilgan, uni ham akasi sotib olgan degan gaplar har doim suhbat qilganimizda o'rtoqlarimiz bilan, sana shu narsalar bilan gaplashganimizda ham shu gap qayta-qayta gapirilaverardi. Lekin Van Goghki ishlarini ko'rganingizda, agar rasmni yaxshi ko'radigan odamlar ko'rsa, rasmni tegiga o'tirib oladi-da. Shuning uchun Van Goghni mundoq ko'rganingizda o'sha rysunklarini ham, masalan, o'sha qalamda, uglda ishlagan ishlarimni ham, o'sha ko'mir qalamda ishlagan ishlarini ham ko'rsangizchi, realist rassom deysiz-da, uni o'zi post-impressionist deyishadi. Lekin mana ham realist, ham post-impressionist, ham umuman olganingizda modernizmda ham ijod qilgan shu yo'nalishda. Endi rangda ishlagan ishlarini ko'rganingizda-chi, klassik rassomlarning ishlarini ko'rsangiz bir boshqacha bir odam o'zini his qiladi. Borib muzeyga kirganingizda bu narsalar odamga ta'sir qiladi. Mana bizani o'zimiz muzeyimizda ko'p rasmlar bor. Undan tashqari mana Van Gogh rasmlarini ko'rish uchun Moskva, Leningrad, keyin mana masalan metropoliten yoki o'sha Luvrga borish kerak, o'zini aslini ko'rish uchun. Lekin illustratsiyasini ko'rganingizda ham mazza qilib olasiz-da, ranglari shunaqangi yorqin, shunaqangi bir odamni qalbini uyg'otib nafas olvorasiz-da, rasmni ko'rganingizda o'zi bundan qanday qilib ko'rsangiz nafas olvorasiz. Masalan, rang nima bu o'zi? Rang nima? Rang bu qalb. Qalbingizni uyg'otadigan narsa. A chizgilar nima? Bu o'sha qalamda chizayotgan narsalarimiz yo uglda chizib bizami, chetidagi o'sha qoralab chizayotgan narsamiz bu xarakter. O'sha rassomni chizayotgan odamni xarakteri. O'sha xarakter bilan qalb bir, agar birlashib, agar ko'rinish bersa, agar odamnichi tarbiyalab oradi, so'zsiz, gapsiz sizni shunaqangi bir ilhomlantiradi yoki sizni shunaqangi tushkunlikka tushiradi, yig'latadi. Agar shuni yaxshi ko'rib qarasangiz, rasmga qiziqmaydigan odam agar rasmni mundoq ko'rsa, Leonardo da Vinci'ni rasmini qo'yib qo'ysangiz hamchi, indamay o'tib ketaveradi. Vincent hayotining bu bosqichida rang alohida hodisaga, uning ichki his-tuyg'u va kechinmalarining o'ziga xos ifodasiga aylanib, bu uni 19-asr oxirlarining badiiy harakati bo'lgan simvolizmga yaqinlashtiradi. Rassomning mazkur yo'nalishga bo'lgan moyilligini tasdiqlovchi yana bir texnik detal gulning noyobligi va timsol darajasidagi maqomini belgilovchi konturlarning aniq chizilganligidir. Kluazonizm nomli texnik usuldan Gagen foydalangan. Lekin Van Gogh bunga nisbatan ehtiyotkorona munosabatda bo'lgan. Singlisi Wilhelminaga Vincent kartinadagi gullar aranjirovkasi asosida ular porlab, kontrastlar fonida ajralib turadi. Bu javohirlarning ipga donalab tizib chiqilishini eslatadi deb yozadi. Musavvirning cheksiz qalb qayg'usini ifodalovchi asarlari kungaboqarda minnatdorchilik ramziga aylangan. Unga taskin bag'ishlab, hayotidagi o'ziga xos porloq jihatga aylangan. Sotsiologlar fikricha dunyoda 3 nafar musavvir: Leonardo da Vinci, Vincent Van Gogh va Pablo Picasso ayniqsa mashhur. Leonardo eski ustalar san'ati, Van Gogh 19-asr impressionist va post-impressionistlari, Picasso esa 20-yuzyillikning abstraksionistlari va modernistlari uchun mas'ul. Shu bilan birga Da Vinci nafaqat musavvir, balki universal daho sifatida namoyon bo'lsa, Picassoni jamoat arbobi, tinchlik uchun kurashchi deb biladilar. Van Gogh esa aynan rassom sifatidagi missiyasini bajaradi. Ko'p-ko'p rassomlarni, mana Van Gogh, o'sha Picasso hammasini misol keltirsangiz-chi, men o'shalarni-chi hayotini, ishlarini, o'zini o'sha dunyoga qoldirgan ko'p asarlari orqali. Picasso bitta rassom emas, haykaltarosh ham bo'lgan, u dekorator ham bo'lgan, bir necha yo'nalishda ijod qilgan odam. Leonardo da Vinci nima qilsangiz, Leonardo da Vinci men degan rassom emas, men injenerman degan, lekin dunyoda eng zo'r tasviriy san'at asarini shu qoldirgan, Gioconda. Men aytaman, yaxshi ham Leonardo da Vinci injener bo'lgan ekan. Agar injener bo'lmaganda bunaqa rasm chiza olmasdi.
Odamning qalbida yorqin alanga bor. Lekin uning qalbiga hech kim isinish uchun kirmaydi. O'tkinchilar muridan biroz tutun chiqayotganini ko'radilar va o'z yo'llarida davom etadilar. Vincent Van Gogh.